Mamlakatimizda qishloq xo'jaligini rivojlantirish, sohaga innovatsion texnologiyalarni keng joriy etish hamda ayni yo'nalishni serdaromad tarmoqqa aylantirish bugun har qachongidan ham ustuvor vazifa sifatida ko'rilmoqda. To'raqo'rg'on tumanida intensiv usulda gilos, o'rik, olxo'ri va shaftoli yetishtiriladi. Shu bois Yaponiya va Germaniya kompaniyalari ishtirokidagi meva sabzavotchilik tarmog'ida qo'shimcha qiymat zanjirini yaratishni rivojlantirish loyihasi aynan shu bog'da tashkil etildi. Uning tafsilotlari navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. Namangan viloyatining tabiiy iqlim sharoiti mevali daraxt va tok o'stirish uchun eng qulay hisoblanadi. Asosan olma, nok, o'rik, shaftoli, gilos, olxo'ri, anor, beva kabi mazali mevalar aynan Namangan bog'larida pishib yetilishi ko'pchilikka ma'lum. Mamlakatimizda meva sabzavot yetishtirishni ko'paytirish, uni eksportga yo'naltirish, qo'shni davlatlar bilan chegaralanmay Yevropa, Osiyo bozorlariga chiqish masalasiga jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Yaponiya xalqaro hamkorlik agentligi tomonidan moliyalashtirilgan Germaniya va O'zbekiston davlatlari hamkorligidagi meva sabzavotchilik tarmog'ida qo'shimcha qiymat zanjirini yaratishni rivojlantirish sohani rivojlantirish, yangi intensiv bog'larni barpo etish, logistika markazlari, qadoqlash sexlarini qurish istagida bo'lgan tadbirkorlarga moliyaviy ko'mak beradi. Bu loyihaning ichida $400 million mablag' ajratilgan edi. Shundan bugungi kunda $200 million ishlatildi. $200 million yakka tartibdagi tomorqa xo'jaligi, dehqon xo'jaligi, fermer xo'jaligi, bundan tashqari qishloq xo'jaligiga xizmat ko'rsataman deb tadbirkorlar uyushib, tuman yoki viloyat hokimiyatidan ro'yxatdan o'tgandan keyin shu mablag'ni olishsa bo'ladi. Namangan viloyati, Andijon viloyati, Farg'ona viloyati asosiy gilos yetishtiradi. Bugungi kunda xalqimizda eski navlar mujassamlashgan bo'lib, chiroyli qilib gullaydi-yu, ammo oladigan hosildorliklari nihoyatda kam. O'shuning uchun bugungi treningimizda qaysi usullarda gilosni yetishtirish, qanaqa navlarda ishlatish, bugungi kunda bular o'zi changlatadigan navlarda olib kelgani uchun gektarida bularda o'rtacha hosildorligi 15 tonnani atrofida. Bu chiqayotgan mahsulotning asosiy qismi eksportga ketadi. Ayni paytda viloyatda 1000 gektardan ziyod gilosdorlar mavjud bo'lib, uning 725 gektari To'raqo'rg'on tumani hissasiga to'g'ri keladi. Birgina Gold Fresh Fruits mas'uliyat cheklangan jamiyatida 565 gektar maydonda intensiv usulda gilos, o'rik, shaftoli va olxo'ri yetishtirilmoqda. Tayyor mahsulotlar tashkil etilgan logistika markazida joylashgan saralash va qadoqlash sexlaridan Janubiy Koreya, Rossiya, Xitoy, Birlashgan Arab Amirliklariga eksport qilinmoqda. Buning uchun eng avvalo tayyorlanayotgan mahsulotlar fitosanitar xavfsiz, turli kasallik va zararkunandalardan xoli, Yevropa talablari darajasida sifatli saralangan bo'lishiga e'tibor qaratilgan. Loyiha mazkur bog' misolida tadbirkorlarga o'z xizmatlarini taklif etmoqda. Loyihadan ko'zlangan maqsad qishloq xo'jaligiga ilg'or tajribalarni tatbiq qilish, ishlab chiqarish va ommaviylashtirichni qo'llab-quvvatlash, o'quv seminarlarini tashkil etish, meva sabzavotchilik bilan shug'ullanayotgan dehqonlarga uzoq muddatli moliyaviy ko'mak berishdan iborat.